birodarimiz islom dinini qabul qilmoqchi ekanlar huzuringizda shundaymi keling o'zingizni tanishtiring deb ayting олег меня зовать алик а да алик сколько вам лет тридцать четыре женаты вы нет do'stlari bormi bu kishini bir o'zlari kelganmi bir o'zlari keldida yaxshi ho'p o'zbekchani umuman tushunmaysizmi chut chut чуть chut yetadi чуть чуть bo'lsa o'zbekiston fuqarosisiz a bu yerda yashaysiz alek e, ekan ismlari o'ttiz to'rt yoshda ekanlar ko'pincha guvoh bo'lgansiz bu yerga islomni qabul qilmoqchi bo'lgan kishilarga do'stlar da'vatchilar bo'lgan kimdir dalolat qilgan bo'ladi ammo bu birodarimiz o'zlari tushunib islomni qabul qilaman deb kelbdilar bizni boshimiz osmonga yetadi bitta musulmon ko'payayotganiga marhamat bu juda oson musulmon bo'lish uchun kalimani birga aytamiz

الله <سؤال> الله <سؤال> إله إله إلا الله إله إلا إلا الله الله إلا الله إلا الله إلا إلا الله وأشهد أشهد أن أن محمدا محمدا عبده عبده ورسوله ورسوله سبحان الله الله أكبر Hazrat Ibrahim mana shu kalimani aytgandan keyin kishi musulmon bo'ladi ya'ni sizni biz hammamizni birodarimiz bo'lasiz subhanalloh bu qarsaklar allohu akbar degan ma'noni bildiradi inshaalloh karim ho'p ism ma'nosida nimaga keldingiz насчет имя или на ваше усмотрение на усмотрение nima ism qo'yamiz aytinglar <laughs> rasululloh sollallohu alayhi vasallamning tanlovlarini oshiraylik u zot nima deganlar hadis rivoyat qilamiz qola nabily sollallohu alayhi vasallam abdullohi abdurohmani ya'ni ismlarning yaxshisi allohga abd bandalikni va allohga maqtovni bildiradigan ismlardir abdulloh abdulrahmon abdulloh allohning bandasi abdulrohmon esa abrohmonning bandasi yoki abdul hamid yoki hamidulloh maqtovni bildiradigan ismlardir ya'ni dunyoda ikkita ism ana shu darajani topgan abdulloh muhammad abdulloh desa ham hamma qaraydi ey ollohni bandasi desa hammamizga tegishlik muhammad desa ham hamma qaraydi ho'p yo muhammad yo muhammad muhammadmi o'zlari muhammad dedi muhammad bo'lsin mashaolloh ollohu akbar tabriklaymiz endi <laughs> abdurashid aka bo'lmasam siz muhammad birodarimizga birodar bo'lasiz ho'pmi bu kishiga o'rgatib rus tilidagi kitoblar bilan tanishtirib namozlariga undan buyogi hayotlariga xabardor bo'lib bizga yetkazib turasiz nima bo'lyapti nima qo'yyapti namozdan keyin jumadan keyin tushuntirasiz hammasini bu kishini sizga sizni allohga omonat topshirdik allohu akbar <laughs> muborak <laughs> bo'lsin alhamdulillah alloh taolo